Munisa Rizayeva'nın turmush o'rtog'i uzidan kichkinaman degan savolga Munisa Rizayeva quyidagicha javob berdi. Assalomu alaykum aziz kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, avvalambor obuna bo'lishni unutmang. Video ostiga bir dona like bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Munisa Rizayeva turmush o'rtog'i o'zidan kichkinami degan savollarga o'zining Instagram sahifasida jonli efirda javob berdi. Mening yoshim 36da, turmush o'rtog'imniki esa 30da deya javob berdi. Hamda men uyda ovqat qilmayman. Uyda ovqat qiladigan ishchilarimiz bor. Ular erimga ovqat tayyorlab beradi, dedi Munisa Rizayeva. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yish yodingizdan ko'tarilmasin. Videolarimiz birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi.